Jonif Odil Remo plastik doirani notaga tushadigan qilib, sozlanadigan qilib ishlab chiqaradigan degan edingiz. Bu gapingiz qanchalik to'g'ri? To'ppa to'g'ri. Mana hozir men как раз Remo doira qo'limda. Bu endi hozir bitta tonga sozlangan re notasiga masalan. Keyinchalik hozir birinchi chiqqan doira bu Remo kompaniya chiqarib chiqaryaptiman Remo nomi bilan. Keyinchalik shu o'zimni shu Abbos degan nom bilan chiqadi, xudo xohlasa O'zbekiston Abbos Qosimov. Mana garchilari ishlangan, mana juda yaxshi ishlangan, mana halqalari o'zimizni yaxshi halqadan ularga men berganman, ular kesib ichida qanaqa temir moddalari bor, qanaqa tarkibda tuzilgan, o'shalarni hammasini hisob-kitobini qilib shu halqani yasashgan. Halqasi ham juda chiroyli turish plastik. Keyingisi xudo xohlasa sozlanadigan bo'lib chiqyapti. U mana shuruplardan iborat bo'ladi. Shu tortiladi, teri emas, plastik bo'ladi. Chunki terini men tortib sozlasangiz ham baribir havo o'zgarishiga qarab mana yomg'irlarda nima deydi, namgarchilikda baribir teri tashlab yuboraveradi. O'zimiz doiradan misol. O'shanga plastikdan ishlanyapti. Chunki Remo kompaniya o'sha plastik ishlaydi o'zi tegi. O'shanda xudo xohlasa shu sozlanadi bu. Shu sozlanganda o'sha har xil notaga sozlanadi. Mana shu hofizlarimiz yonida chalganda ham o'sha tonni ushlab turadi, ham ritm beradi. Shu ikkita maqsadda ana qilinyapti, shu yasalyapti. Xudo xohlasa hozir proses bo'lyapti. Endi Remo kompaniya bilan hozir ancha bo'ldi gaplashmaganimizga, endi borganda xudo xohlasa bir yana suhbatlarga qo'shilib doirani xudo xohlasa tezlashtiramiz. Bahodir Ishonqajayev ustozlarni Alloh o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Ustozingiz Mamur Vahobovdan Orifjonov Komiljon. Ustozingiz Mamur Vahobovdan sizga ilk o'rgatgan birinchi teskari usullardan bir shingil iloji bo'lsa va hali aytib o'tishgandek bitta qo'llarga qo'shqarch sal bersangiz. Mamur akam bilan o'zi ko'proq mana bu usulga qochirib qilardi yoshlikda. Endi hozir keyin oxirgi qochirmalarimiz shu mana ketmasdan oldi. Keyingisi mana haligi iltimoslarga binoan qo'shqars. Bir qo'lda qo'shqars. Qo'lda surishlar. Bir qo'lda usul, bir qo'lda qo'shqars. Qo'lda shu qochirib shu usuldan chalsa bo'ladi. Buning uchun shu bu qo'lni bu qo'lga aralashtirib olish kerak emas. Chunki biz ko'pincha shu ikkala qo'lni galvanizni ishlatamizmi? Shuning uchun hozir men o'ng qo'l usul ishlaydi, chap qo'l qochirib chiqadi.
Ya, yaxshi. Sağ ol. Ha, bizga juda ham ko'p savollar, juda ham ko'p sizga nisbatan tilaklar bildirilyapti. Hammasini eshitishga ulgurmasam uzr so'rayman. Qobuljonov Odil. Premier efirlarni davom qilsangiz xursand bo'lamiz. Boburgina Beshot Pushon 100 ga kirganingizda ham shunaqa ijodingizga mazaq qilib yurishsin. Ibrohimov Nodir. Assalomu alaykum ustoz. G'ijduvondan salom. Rahmatli o'tkir shogirdingiz, shogirdlaridan salom. Sağ bo'lsin. Murodxon Muzaffar. Ustoz, oyog'ingizga shekir taqib chalib bering, mazza qilaylik doirani. Umid doira guruhi, mashalloh. Fatxulla Rahim, darsliklarni ko'pchilik har xil chalyapti. Bunga munosabatingiz? Darsliklarni to'g'ri aytas. Ko'pchilik har xil chalyapti. Anasi qo'shqars o'tish joylari borku, o'shalar sal boshqacha o'tilyapti. Endi hozir endi biz chunki men o'sha eng kenja toy shogirdlar bo'lganman, To'chigina Xomovni. O'shalardan men o'shalarni o'sha originalni qo'shqarsi bilaman, o'sha o'rganganman. Bu yerda men bilan birga o'sha paytda qatnashib yurgan o'sha Qahor akamgilar bor, Payz akamgilar, Nodir akam. Yana boshqa mendan katta yoshli, keyin Sharifjon degan biz mendan ham kichkina, eng kichkina o'sha Sharifjon bo'lgan, o'sha Ubaydullaga rahmatli teri qopli degan doirachi akamiz bo'lardi, o'shalarni o'g'illari. Mana o'shalar mashi qo'shqarsi saqlab qolingan. O'sha qanaqa o'tish, chunki to'ychakam shu oxirgi payt o'shalarni o'rgatganlar. Mana men shogirdlarim shunaqa yo'lda chaladi, shu o'tish joyi ham boshqasi ham. Shu to'ychakam shu oxirgi paytda o'shalarni o'rgatib ketganlar. Menimcha o'sha yo'l, o'sha qo'shqars menimcha to'g'ri deb bilaman. Chunki shu to'ychakam oxirgi shu o'tmaslardan oldin bizga o'rgatib ketganlar. Keyin boshqa kitoblar chiqdi, har xil o'shanda masalan o'zgarishi mumkin yoki o'sha eshitilganda boshqacha eshitib, shogirdligi yengilroq bo'lsin deb shu o'tish joylari o'zgargan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun ham hozir har xil bo'lib ketib qoldi. Xudo xolisa biz kitob ham chiqaramiz, xudo xolisa shu mana bu Tayvanda chiqqan kitobda ham shu qo'shqars bor, shu o'rgangan, shu usta to'chaga inog'omni o'rgangan. Chunki to'chaga inog'om shu usta olim Komilovni birinchi shogirdlari bo'ladilar. Shu usta olim Komilov maktabidan keyin shu to'chaga inog'omov maktab ochganlar. Bu maktabga ustozlarimiz Qahramon Dadayevdan tortib, shu Otuk Islomov, Dilim akam, shu Dilmurod aka, Elmurod akalar, Xolmurod akalar, qolaversa yana boshqa ustozlar, shu Ma'rifjon ham borgan, shu biz borgan joyga bormaganlar, shu Ma'ruf Azimov ham shu eng kichkinasi bo'lib, shu birinchi ochgan joylariga borganlar, keyin to'chakam o'tdan ketib Alisher Navoiy nomli madaniyat uyi shu esilad bo'lsa gumma orqasida shu tramvay yo'l bo'lardi. Shu shaharga chiqib ketadigan, shu yerda madaniyat uyi bo'lardi. Shu yerda ochilgan, keyin men o'sha yerga borganman. Shu yerda o'rganganmiz. Shuncha men aytayotganim shu menimcha shu to'g'ri qo'shqars menimcha shu bizga shu oxirgi payt o'rgatib ketganlari deb bilaman. Shu savolga javob, agar to'g'ri gapirgan bo'lsa, noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsa uzr. Abozaga juda ko'p doira kechlar salom yo'llashyapti. Shularni orasidan o'zimizni yaxshi doira kech ukalardan Dilshod Yo'ldoshev. Salomat bo'ling ustoz. Assalomu alaykum. Sizga salom yo'llaymiz. Omad sizga bersin. Xursandmiz, sog' bo'ling. Dilyor Otaxonov, ustoz Malol kemasi bir dona o'zingizga yoqqan para detalni ko'rsatib beringmish. Endi Dilyor Dilyorjon jim turasiz. Ego o'zimizdan chiqyapti. Umid doira guruhi, Shavkatjon yaxshi bola, Hoji Axonov, assalomu alaykum ustoz, O'shdan salom sizga yo'llashyapti. Habibulla Yunus ustoz, baraka toping. Mazza qilib ko'ryapmiz. Umid doira guruhi, Xorazmga galing karantindan kelgan. Shavkatjon sog' bo'ling, Umidjon. Shavkatjon sizga rahmat aytardi, ustoz katta rahmat. Sağ Diyorbek O'rinboyev, assalomu alaykum ustoz, Xorazmdan alangali salom. Ilohim shogirdlaringiz baxtiga sog' bo'ling. Umid aka rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Oybekjon Tullayev Navoiydan, ustoz boringizga shukr, doira san'ati bilan butun dunyoga O'zbekistonni tanitdingiz. Oybekjon sog' bo'ling. Omadingiz bersin sizga. Sher guruhi, assalomu alaykum, Xorazmdan ustoz. Sher guruhi, omad sizlarga, sog' bo'ling. Qayimjon 829, Qozog'iston Atrovdan salom sizga. Sog' bo'linglar, salomat. Qahramon To'rayev, sog' bo'ling, Qosimov.
Dadayev. Mirzayev Dilimxon salom yo'llayaptilar hoja aka. Xormaylar assalomu alaykum. 001 Drams Tilshod sog' bo'ling. Umid Doira o'g'li Said Nozim Rahimov, Atxam Muhammadjonov va olqishlar boshqot Nabijon Hasanov salom alaykum. Va alaykum assalom. Polvonbay Drammer, privet. Привет. Rahimov Ilhom 90. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Jiyaningiz Nigora 51 bunaqa promo efirli ko'p bo'lsa. Jiyan sog'misan, omon bo'lsan? Hammaga salom ayt. Rahimov Ilhom 90. Rossiyadan salom, aka. Salomat bo'linglar, sog' bo'ling. Shuhrat Soliyev, rahmat ustoz. Hamid 5596 Xorazmdan salom usta. Sener Temelli, çok güzel Türkiye'den. Sağ olayını. Nabijon Xasanov. Nabijon Xasanov Uchquduqdan salom. Yes, salom. Shuhrat Soliyev, miyani ikkiga bo'lish deyiladi, deb yozibdilar. Xuddi shunday. Farviz Ahmadov, doirani dotsentiga Yaponiyadan alangali salom. Yaponiyadan salom. Dotsent emas bo'lsa, hali alanchi bor dotsent. Farviz Ahmadov. Begzod Isroilov, Alijon Jumayev, Halil Umid, Umidshod, Murod Soyipov sizga o'zlarini minnatdorchiligini bildirishyapti. Umid Doira guruhi. Rahmat ustoz Qosimov Dilmurod, o'zimizni Dilmurod jonam sizga salom yo'llayapti. Sog' bo'linglar Dilmurod. Nabijon Hasanov, san'atingizga san'at qo'shilsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Shuhrat Soliyev, Voydot, Shavkat Sarb guruhdorchilar 6-8 ga 10 qo'lni usul berib, chap qo'lda qochirim chalishni boshlanish mashqlarini ko'rsatib bersangiz ustoz deb yozibdilar. Shavkatjon. Azamat Annakov Turkmanistondan. Qo'lingizga sog'lik. Qulingizga sog'liq. Yashang ustoz. Diyor Dilyor Otaxonov, Bahodir Shohxo'jayev zo'r. Jaji, gapiyo ustoz. Bekjanova, Yash Yahyoyev Baxtiyor, Nodir Zokirov, Atxam Ochilov, Otaboyev Alibek, Abdumalik Totli. O'zimiz Abdumalik. Salom yo'llar hayotda. Salomon bo'lsa, yaxshi bo'lsa. Otabek 44 41. Sog' bo'lgin. Dilshodjon 17-10 zamon ansambli Mirzayev Dilimxon Nodir Zokirov Sherzod 77-22 assalomu alaykum ustoz umri uzoq bo'lsin rahmat Nurafshon g'oyibona shogirdingiz Sherzod g'oyibona shogirdlaringizdan ko'p ustoz Xondamir 2004 Jon Lord Mirzayev Dilimxon Shavkat Sarp Qo'qon doirachilari yana Shuhrat Soliyev Nigora 51 Abdumalik Totli Alloh xayrli umr bersin Komilov Rahmatilla Shuhrat Soliyev Bahodir Ishonxo'jayev, To'g'ajon mazaq eshitamiz, rahmat omadingizni bersam. Sog' bo'ling. Shuningdek, yangi qo'shilganlardan Komilov Rahmatilla ham sizni olqishlayapti. Rahmat. Said Nosim Rahimov, Abbos aka, umri uzoq bo'lsin, sog' bo'ling, bolalaringizga bosh bo'ling. Umid akamga ham salom. Azamatovich, Hoji Axunov O'sh shahridan salom ustozga. Bek 010717. Sizni olqishlayapti. Tari Pandeyev, ustoz elektr energiyasi deb yozibdi sizga. Tari Pandeyev. Tari Pandeyev bu hamma konsert tushganlar biladi, shu raqqosamiz. Sog' bo'lsinlar, Amerikada yashaydilar. Ular bilan ko'p ijod qilamiz. Shu o'zbek raqsini o'rganib, O'zbekistonda, Tojikistonda o'rganib, shu Qodir aka Mo'minovdan ham o'rgandilar. Qodir akamga ham minnatdorchilik bildiraman. Yo'q, demak, shu singlimizga o'rgatdilar. Sog' bo'lsin hammalaringiz. Abdulaziz akam Xoliqov o'zimizni shogirdlardan farzandlaringiz san'atga salomon bo'lgan. Qiziqqani bormi farzandlaringiz orasida qiziqqani bormi san'atga? Bolalarim hammasi qiziqadi. Hammasi qiziqadi chalishga, boshqaga. Amerikada bitta narsa bor ekan. Endi yon atrofga ham qaralar ekan-da. Masalan, biz endi O'zbekistonda o'sganligimiz uchun ko'chaga chiqsa to'y hasham, konsert bor, dvorets bor, masalan, kurjoklar bor, hamma yoqqa doirachilik ko'p, yon atrof shu tenxurlar, hammasi doirachi, ko'p og'aynlar doirachi bo'lganda, o'shalik qiziqib, ani yaxshilar ekan, bu yaxshilar ekan, ani o'ylayotgan ekan, doirachi o'ynayotgan, doira ba'zi bor ekan-da, qiziqishlar ko'pda, Amerikada shu narsa yo'q. Mana shu ham ta'sir qilayotgan shakl shu farzandlarimiz qiziqadi lekin bunaqa mustahkam ilib ketishmagan chunki yon atrofga ham qaraladi o'shaning uchun ham mayli sog'omon bo'lsa hammasi hozir yaxshi o'qiydi yaxshi ishlaydi ishlashyapti ishqilib katta o'g'lim ham o'ylangan bola chaqali o'zini eplab yuribdi sog' bo'lsa hammasi xatti bo'lsa ham nima kasbda bo'lsa ham shu imonli bo'lsin odobli bo'lsin ota-onasini hurmat qilsa, ustozini hurmat qilsa bo'ldi. Rahmat ustoz Mardon Qosimov, Sayfulla, Isturkmen assalomu alaykum. Assalomu alaykum.
Ro'zmetov Muhammadjon, siz sizga salom yo'llayapti. Zaman ansambldan. Assalomu alaykum ustoz Xorazmdan. Sog' bo'ling. Dilshod yo'ldosh, yana salomat bo'ling ustoz. Salomat bo'linglar. Nazim doira, Shuhrat Soliyev, rahmat ustoz. Zokir doira, Polvonboy Dramer, salomat bo'linglar ustoz. Zokir doira, chap qo'lligi narsalardan ham eshitdinglar. Jahongir 3358, Orifjonov, Komiljon. Ustoz Sayramda umuman doirani tushunmaydigan bolalar bilan o'tiramiz. Shu bolalar abozaga eng yoqtirgan narsalardan bir singil so'rashyapti, deb yozibdilar. Orifjonov, Komiljon, oldindan rahmat. Umid doira guruhi, Xorazmga karantindan keyin kelasizmi? Xorazmga karantindan keyin. Xudo xolisi boram. Timur salom aytyapti, Ziyoda ashulachi. Sinimizning administratori Timurman, salom ayting. Assalomu alaykum. Timurjon, rahmat, salomat bo'ling. Omad sizga. Adashbayev 8. Assalomu alaykum ustoz, men Parkent tumani Novdagi qishlog'idan Baxtiyor Azimov bo'laman. Keyin konsert dasturlar qachon? Keyin konsert dasturlar, xudo xolisa, endi mana bu yo'llar ochilib ketsa, o'zi Amerikada ham, Yevropada ham konsertlar bor edi. Turlarimiz bor edi. Hozircha qoldirilib turibdi endi. Xudo xolisa, hammasi yo'lga tushib ketsa. Endi har yili niyat bor, har yili yo'jay, har yil bo'lmasa ham 2 yilda bir kelib, xudo xolisa konsert berib turamiz O'zbekistonda ham. Murzoqov, assalomu alaykum ustoz, umringiz bo'lsin. Musofir, uf. O'zimizni yaxshi ukalardan Saidakmalxo'ja Tursunxo'jayev sizga assalomu alaykum, salomatmisiz? Xursandman, xursand bo'ldim. Sog'u salomat bo'ling. Yozvoribdi. Murodjon Soyibov. Ustoz, hozir doirachilardan kimni maza qilib eshityapsiz? Murodjon Soyibov yana shu savolni jo'natibdilar. Sog' bo'ling. Adham O'chilov. Maza qilyapmiz, sog' bo'ling. Nima deysiz? Saidakmalxo'ja Tursunxo'jayev, shu yerda qolganingiz zo'r bo'ldi. Aziz doira. Aziz doira, salom iz Qozog'istona, Qozog'istondan salom yo'llashyapti. Aziz. Sog' bo'linglar Qozog'istonliklar, sog' bo'linglar. Teksan Gyol 512 sizga salom yo'llayaptilar. Otabek 44. Har doim shunaqa yosharib yurish nasib qilsin. Umid doira guruhi, qayroq eshitsak ustoz. Bo'lmasa hozir Osiyo guruhidan Anangali salom. Osiyodan salom. Ya Ramiz akam sizga salom yo'llayapti. Qosimovlar oilasidan katta salom ukam deb Ramiz akam sizga. Ramiz aka, assalomu alaykum. Akamlar bo'ladi. Ko'risha olmayapmiz karantin bo'lib, video orqali ko'rishamiz. Sog' omon bo'ling. Keling, hamma ziyorlar, hamma sog' salomat bo'lsin. Oyolaringizga shakar taqib ko'rishamiz. Oyolaringizga. Oyolaringizga shakar taqib bir eshitish so'rashyapti. Sherzod birini qilsang. Prime efir davom etadimi? Davom etsa xursand bo'lamiz. Yana davom etadimi deb so'rashyapti ustoz. Xudo xolisa, agar talablar bo'lib tursa, iloj bo'lsa har haftada kirib turamiz, e'lon qilamiz, agar o'sha talablarga binoan, agar ko'p talab bo'lsa, agar kamroq bo'lsa, karantinga o'tiraveramiz. Qo'lvonbay Dramer ustoz, Xorazmdan sog'-salomat bo'ling. Umid doira guruh qayroq deb yozib qo'yibdi. Hozir sal beradilar. Oybekjon Tullay, vabshe mazza gap yo'q. Kadr o'rtada yilga ham kattakon rahmat, hamda salom. Rahmat, salom Oybek aka. Sog' bo'ling. Parviz Ahmadov, salomat bo'ling sizga ham. Said Nosir Rahimov, Umid aka bilan birga biror kuy chalib bering ustoz, oldindan rahmat. Hozir ushbu kuy bo'ladi. Hurmatli Prime efir kuzatuvchilari, Umidjon bilan ham bo'ladi. Assalomu alaykum ustoz, qo'lingiz dard ko'rmasin, umringiz uzoq bo'lsin. Ustoz Umidjon bilan Daryo Toshqinni ijro qilib bering. Jizzaxdan Adhamjon ochilib sizga so'rayaptilar. Sherzodjon 77 kirib, Nurashondan salom. O'sh shahriga keling, 20 yil avval Mohira Asadova bilan kelgan edingiz. Hoji Axunov yozyaptilar. O'sh shahriga. Alijon Jumayev, salom ustoz. Fazliddin shogirdingizni shogirdlari nomidan salom. Ya sog' bo'ling. Fazliddin ham sog' bo'lsin, omadini bersin. Shogirdlar yetishtiryapti, omadini bersin, sog' bo'lsin. Alijon Jumayev, atxam O'sh shahri sizni sog'ingan ustoz deb yozib yuboribdi. Xohlasa nasib qilsa boramiz, xohlasa nasib. Halim Jo'rayev shogirdlaridan salom, Polvonboy Dramer. Sog' bo'lsinlar. Akbar Shoh usta rahmat, Muhriddin Mavrigi guruhi. Salom aytyapti. Istanbuldan salom Abbas aka, Adhamjon. Artyom, Mashrab Otajonov Xivadan, kursdoshingiz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sog' bo'linglar kursdoshlar, sog' bo'linglar. Sizlarni ko'rib rosa xursand bo'ldim. Bir ikki o'tirdigan choyxonali ham qildik. Hammasiga minnatdorchilik bildiraman. Sog' omon bo'ling. Yana ko'rish nasib etsin. Roosevelt, Kaliforniyadagi shogirdingizdan salom, Elmurod. Elmurod ham ustoz, ham shogird. Sog' bo'lsin. Shohruh, Samarqanddan salom. Hozir eshitsak, yana qolganini davom ettiramiz ustoz. Xo'p. Nima aytamiz, xudo xolasi?
Dilshod Yo'ldoshev, xudo sizga sihat salomatlik, oilaviy xotirjamlik tilayman. Oilamiz nomidan xudo xohlasa shunaqa yaxshi kunlarda sihat salomat birgalikda 100 yillar ko'rishib yuraylik. Amin. Dilshod yozibdi. Dilmurod doira. Sog' bo'lgin, rahmat. Sen ham oilangga bosh bo'lib yuring, shunaqa 100 yilda bir ko'rishib yuraylik, sog' bo'linglar. Dilmurod doira. Assalomu alaykum. Qalaysiz ustoz? Charchamayapsizmi? Xudo dunyo turguncha turing ustoz. Xo'sh, Umidjon bilan birga Daryo Toshqinni so'rashuvdi va shtekker chalib Çal verişi bana. Şekir. Şekir. Yeah.